poytaxtimizda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi o'zbekistonning taraqqiyot strategiyasini inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida amalga oshirishga oid davlat dasturining joriy yil birinchi choragidagi ijrosi yuzasidan imom buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi tomonidan matbuot anjumani o'tkazildi ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma oltinchi yilarga mo'ljallangan yangi o'zbekistonning taraqqiyot strategiyasini inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida amalga oshirishga oid davlat dasturining ikki yuz oltmish yettinchi bandiga muvofiq imom buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazida buyuk ajdodlarimizning boy ilmiy ma'naviy merosini keng targ'ib qilish maqsadida yurtimiz alomalari asarlarining xalqchil tarjimasini amalga oshirish ular asosida ilmiy va ommabop risolalar yaratish yo'nalishida tizimli tadbirlar yo'lga qo'yilgan xususan abd ibn humayd keshiyning musnadi keshi asari birinchi ikkinchi juzlari aloviddin kosoniyning e'tiqodi kosoniy asarlari nashriga tayyorlandi joriy yil yakuniga qadar o'n beshta asarning izohli tarjimasini nashr etish rejalashtirilgan <laughs> matbuot anjumanida <laughs> yig'ilganlar e'tiboriga shu kabi ma'lumotlar taqdim etildi o'zbekiston tarixida ilk bor demak abu mansur moturudiy bobomiz qalamiga mansub bo'lgan tavilotul qur'on asarining o'ttizinchi juzi arab tilidan o'zbek tiliga tarjima qilinib ularning taqdimotlari respublika bo'yicha e, keng tartibda demak e, e, amalga oshirildi e, bundan tashqari imom buxoriy bobomizning bizga ma'lumki hozirgi kungacha faqat sahih buxoriy va adabul mufrat asarlari tarjima qilingan bo'lsa ilmiy xodimlarimiz tomonidan xolqavf olil ibod sulosiyotul buxoriy tarixul karbiy tarixul kabir va sair kabi asarlari tarjima qilib nashrga tayyorlandi markazimizning ilmiy nashri hisoblangan demak imom buxoriy saboqlari jurnali har chorakda nashr etib borilmoqda markaz tomonidan imom buxoriy asarlarida tarannum qilingan yuksak odob axloq ilmga muhabbat vatanga sadoqat singari um, insoniy qadriyatlarni keng targ'ib qilish maqsadida tashqi ishlar vazirligi bilan hamkorlikda italiya shvetsariya turkiya birlashgan arab amirliklari va boshqa davlatlarda imom buxoriy asarlari misolida islom san'ati ko'rgazmasini tashkil etish belgilangan anjumanda ommaviy axborot vositalari vakillarining savollariga batafsil javoblar qaytarildi